Jamshid aka, o'sha siz aytayotgan yangi loyihangizni mana kelib ko'rdik. Joyini, lokatsiya вообще bomba joyda joylashgan ekan aka. Bu loyihani qanaqa afzalliklari bor? Bu loyihamiz birinchidan markaziy ko'chada joylashgan. Undan tashqari Oydin bozorining atrofida, Olmaliq shahrining shoh bekati va undan tashqari Korzinka, Evis, banklar deysizmi, ko'ngilochar maskanlar deysizmi, hammasi muhayyo. Yonimizda universitet bor, maktab, bog'cha, infratuzilmaga boy lokatsiya desa bo'ladi. Demak, Jamshid aka, tushunishim bo'yicha bu joydan uy olganlar pulini to'lab, ertaga uy bitgandan keyin faqat yashab bersa bo'ldi ekanda. Xuddi shunday aka. Zo'r aka. Shuncha imkoniyatli, qulayliklarni jamlagan mana shu loyihadagi xonadonlar shunga yarasha qimmat bo'ladimi aka? Abdurahmon aka juda o'rinli va xonadon xarid qilmoqchi bo'lganlarni qiziqtirgan savollardan bir zo'rini berdingiz. Bu savolga javob beradigan bo'lsak, bu birinchi joy obyektimiz emas. Bundan oldin Yakkasaroy obyektimiz ham tugab qoldi. Xonadon xarid qilmoqchi bo'lganlarga va undan tashqari investitsiya uchun oladiganlar uchun ham zo'r yechimlarni va undan tashqari zo'r takliflarni berganmiz. Bu loyihamiz ham markazga bo'lishdan qaramasdan, undan tashqari infrastrukturaga boy bo'lishiga qaramasdan, xudo xolasa shu hamyonbop narxlarda xonadonga ehtiyoji bor va investitsiya kiritmoqchi bo'lgan odamlarga hammasiga qulay narxlarda, xudo xolasa zo'r narxlarni beramiz. Bu loyihada o'tgan safargi videoyimizda ham so'raganimda sotuvlar ochiq emas, sotuvlar hozircha yopiq deganingiz. O'zi qachon ochiladi bu loyiha bo'yicha sotuvlar? Qachon uy olmoqchi bo'lganlar bemalol kelib uy olishsa bo'ladi? Xuddi shunday, hozirda sotuvlarimiz yopiq. Bizda xonadon xarid qilmoqchi bo'lganlar 23-aprel kuni onlayn taqdimotimizda qatnashsalar, o'shanda hammasini eksklyuziv takliflarni aytib tanishtirib o'tamiz. Zo'r Jamshid aka, ushbu onlayn taqdimotda qatnashib, qulay takliflarda, qulay narxlarda, tem bo'li Olmaliq shahrining markazidan uy olmoqchi bo'lganlar nima qilish kerak aka? Taqdimotda qatnashish uchun profilim shapkasidagi link orqali Telegram kanaliga o'tib oling. O'sha yerda 23-aprel kuni gaplashamiz.